Salom do'stlar, bugun biz Nursulton Ro'ziboyevning tarjimai holi haqida suhbatlashamiz. Siz MySport.uz kanalini tomosha qilyapsiz. Do'stlar, avvalambor kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Qani unda biz boshladik. Nursulton Ro'ziboyev 1993-yil O'zbekiston Respublikasi Andijon viloyatida tug'ilgan. U MMA'da O'zbekiston sharafini himoya qiladi. Unga MMA muxlislari Black taxallusi qo'yishgan. Uning erishgan yutuqlari: aralash yakka kurash bo'yicha Osiyo chempioni, yarim professionallar o'rtasidagi jahon chempioni g'olibi. Ro'ziboyevga eng katta sovg'a tariqasida berilgan mukofotlardan biri Lada Granti avtomobili bo'lgan. Nursulton Ro'ziboyev ayni paytda u 2016-yilda tashkil etilgan va Rossiya va boshqa mamlakatlarda filiallariga ega bo'lgan Ahmad klubining a'zolaridan biri sanaladi. Asosiy filialni shaxsan Ramzan Qodirov boshqaradi. U mashqlarga muntazam qatnashib, jangchilar bilan suratga tushib turadi. Fotosuratlarni ijtimoiy tarmoqlarda topishingiz mumkin. O'zbekistonning xuddi shu nomdagi o'z klubi bor. U ham asosiy tarmoq hisoblanadi. Murabbiyi Ro'ziboyevning murabbiyi Mansur To'g'izboyev. Ular birgalikda o'z mamlakatlari va Ahmad klubini sharafini himoya qilishadi. Nursulton Ro'ziboyev shu kunga qadar 30 marotaba jang qilgan. Shundan 22 tasida g'alaba qozongan, 7 tasida mag'lubiyatga uchragan, bir marta durang qayd etgan. Do'stlar, hozircha bizda shu, kanalimizni kuzatishda davom eting. Video yoqqan bo'lsa like bosing. Siz bilan MySport.uz kanal admini Aziz Hamid.